Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allah-u Teala'ya hamd sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne salavatlar, salamlar olsun. Gaymariyet hususunda savol bo'lyapti. Buni ko'p yoritib o'tib ketganmiz. Bu to'g'risida juda ko'p temalar berganmiz. Gaymariyet, homilador ayoldagi gaymariyet. Bu shunday narsaki arqa miya shikast ma'lum darajada old tomonga beryapti. Homilador ayol past tomonga bermayapti. Past tomon quvuq tomonlarga beradigan bo'lsa, arqa miya shikastda bola bo'lmay turadi. Chunki bola bo'lsa ham tashavoraveradi. U old tomon yuz qismida ekanmi, demak gaymor bo'shlig'ida burunda bitishli holatlari, xalqi holatlar bo'lishligining sababi biz tashxis qo'yatirib aytamizu, qo'lingiz oyog'ingiz muzda turar ekan, manetiz muzda turar ekan, qo'limiz bormaydi, ushlamaymiz. Desang, ha, to'g'ri shunaqa muzda bo'ladi deydi. Xuddi o'sha muzdalik insonni boshini Alloh taolo termiz qilib yaratdi-da. Termiz deymiz-ku, ikkita o'ram. Bitta o'ram bilan ikkinchi o'ramni o'rtasida parlanish holati bo'ladi. Oddiyman, akvalarimiz ham bor-ku. Ha, akva bitta aynay bo'ladigan bo'lsa parlanib qoladi. Ikkita, uchtalik, to'rttalik bo'ladigan bo'lsa parlanmaydi. Endi ikkitalik aynayda qaysi holatda parlanadi? Siz ikkitalik aynaga ham parlanmaydi. Ha? Vo'j, vlažnost darajasi ichkarida, sovuqlik darajasi tashqarida bo'ladigan bo'lsa parlanadi. U ham parlanib qoladi, o'rtasida par hosil bo'ladi. Endi shunaqangi holatlar insondagi termizida bo'lib qolishligiga sabab ana shu muzdek holati. Suyak muzdek bo'lib turibdi. Burun bezlarida o'zgarish bo'ladi. Burun bezlarida o'zgarish bo'ladi. Shuni evaziga haligi ayolda homilador ayol bo'lsa ham pingillab qolish holatlari bo'ladi. U narsa gaymor bo'shlig'i bunday qilib turib ikkita piyalada ikkita tomonida qo'liga haligi narsaga oqib o'tib ketmasdan haligi narsaga to'lib qolish holatlari bo'laveradi. Endi meditsina nima qiladi desa, unga teshib turib haligini yuvish bilan ovora bo'ladi. Yuvgan bilan yana bo'laveradi, yuvgan bilan yana bo'ladi. Oxir haligi suyak bitib mazod bo'lib ketgandan gaymiratan miya deydi. Haligi joyda suyakni kesib turib, keyin haligi joydan doim chiqadigan qilib qo'yadi. Keyin haligi odam ma'lum darajada havo o'zgarishda ham pingillab gapiradigan bo'lib qoladi. Gaymiratan miya qilingan odam. Tushuntirildimi? Endi uni nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, uni qiladigan uslubiyatlarimiz shunday holatda bo'ladiki, asaldan foydalanishlik. Asal xamdon pista bir kunda asab sistemasini yumshatib beradi. Yoshiga qarab turib, endi homilador bo'lgandan albatta yoshi katta bo'ladi. 11 donadan 3 mahal chaqib turiladigan bo'lsa, keyin kosada xohlasa mindazmo olajasini, xohlasa 3 kasalik asal, 4 kasa, 3 kasaligimiz 3 mahal ichishligi, 4 kasalik birdaniga ichishlik. Holatlarda xohlagan uslubiyatdan foydalanishlik, keyin burundan asal o'tkazib turishlik. 3 mahal burundan asal. Yuzlarga asal surtib turishlik. Keyin burundan asal holat shamollashiga, yiringlashiga qarab turib limon aralashtirib o'tirib turishlik. Tushuntirildim. Ha. Limondan qo'shib o'tkazdingizmi? Peshanani tepaga qilib turib, picha bir 2 minut yotib oladi. O'ng tomonga 2 minut, chap tomonga 2 minut yotdimi? Pazuha, quloq, bu peshanada ham pazuha bor-da. Uni oladi, ikkita quloq tomonda oladi, sistemani tozalab yuboradi. Asaldikida asorat qolmaydi ki. Tushuntirildimi? Endi u yerdagi gaymor bo'shlig'ida qattiq shikast bo'lib, yotishdan yiringli biror bir holatlar qolgan bo'lsa, unga keyin biz boshqa narsalarni ham qo'shib o'tkazishni tavsiya qilamiz. Masalan, aloe guldan, ha, bilasizlar. Keyin qon darajasi ko'payib ketayotgan bo'lsa, baqa yapirmoqdan pichamicha naqa ko'ppas. Keyin mana bu yantoqni bargidan yerdagi holatlarni qatirishlik, u yerdagi sistemalarni ishib ketgan holatlarni joyiga kelish yoki yetta funksional buzilish, ishib ketayotgan rakka o'xshagan narsalarga bo'ladigan. O'shanday qilib turiladigan bo'lsa, xudo xolasa 7 kun, 21 kungacha qolmasdan gaymariyat qolmaydi. Normal o'sha bo'ladi. O'shanday holat bo'lganda asal o'tkazib tursa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushuntirildimmi? Savol bormi yana? Yaxshi. Endi gaymariyat bo'yicha bergan ma'lumotlarga qarab olasizlar, xudo xolasa yana tilnomani olib olasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.